Do'stlar, hurmatli obunachilar, bugun 27 aprel sanasida To'rtko'l mashina bozoriga keldik. Qo'ldan kelgancha narx-navolarni tushirishga harakat etamiz. Videoni boshlamasdan oldin like bosib qo'ying, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Mashina bozorimizda Kia Sedona degan mashinalardan ko'rsatib o'tamiz. Og'a, yaxshimisiz? Nechanchi yil? 2017 yil. Nechanchi yil turibdi? 200 ming yurib turibdi. 200 ming yuribdi. 175 milda turibdi. Американский mashina. Kia Sedona degan. Kia Sedona. 8 odamlik. Bo'sh balonlar qo'yib. Benzinda. Bo'sh baloni bor, нормальный balonlar o'rta. Motorlar ochilmagan, remont Yo'q, qilmagan. Ochilmagan, remont qilinmagan. Benzinda. Benzindan. Краска bo'lgan? Краска. Mayda chuyda краска si bor. Usta. Удар bo'lmagan. Yo'q, удар yo'q. Usta ko'rsatib olaveradi. Usta ko'rsatib oladi. Bahosini necha deysiz? 245. 245. 245 million so'm. Kelishiladi bu. Ko'ramiz hozir. Telefon nomer. 91dan 301 11 71. Shu nomerlarga bog'lanasizlar. Ko'rsatib o'tamiz yana. Assalomu alaykum. 14 yil. 14-yil. Yurganicha? 192. 192 yurib turibdi. Ha. Motorlar ochilmagan. Yo'q. Klapan. Klapan tuzilgan bu. Balonlarni toza qo'yibsan. Toza, salonlari toza. Holatda. Краска chi? Uşaq kireldə var. Uşaq kirelda bang. Uşaqında. Metallar bormi? Tam var o. Bang. Bahosini necha deysiz? Bahası 95 milyon aytamiz, kelishamiz. Ozgina ustunda havo. Краска ham aytasiz-ku 1-2 oy. Yo'q. Naqd bor. Naqd. Telefon nomer 97dan 240 11 02. Bozorımızdan Cobaltlardan ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Salom. 20-yil. 20-yil. Bugun 60 ming yurgan. 60 ming yurgan. Ha. Краска ni Краска shu ikki ishda bor. Ikki ishda bor yaqinda. Ikki ishda. Toza qo'yilgan balonlar. Salonlarni ko'rib var. Yurganicha? 60 ha? Halol yurgan ha? Tekshirib olaveradilar. Havo usta tekshirib ko'radi любой yerni. Bahosinichi? Bahasi 125. Kelishadi. Havo kelishamiz. Barter bor. Barter. O'zbekistonning mashina bo'lsa. O'zbekiston mashinasi. Telefon nomer ayting. 94dan 455 50 05. Mashina holat, чёткий holatda turibdi. Shu nomerlarda bog'lanaverasizlar, Cobalt kerak bo'lsa. Bozorimizdan ko'rsatib o'tamiz. Yiluncha? 2010. 2010. Yurganmi? Краска 10% bor. Yurgani 200 ming yaqin yurgan. 200 ming yaqin yurgan. Ava. Motor, ходовой, коробка zo'r. Garantiya. 2010 yil. Bahasi 42 million so'm. 5 millioni bormi, 10 millioni bormi, договор berib beramiz. И Matizim bor, Tikom bor, Cobaltim bor. Ustuna pul bering ya beraman desam ishlab beraveramiz. Men beradigan bo'lsam ham, bu beradigan bo'lsam ishlab beraveramiz. Bir qator ko'rsatib bolalarni. Balonlarni ko'rib turibsizlar, mashina чёткий holatda turibdi. Salonlari to'shalgan, ko'rib turibsizlar. Telefon nomerini aytib bering. 94dan 903 00 85. Yaxshimi? Bo'ldi, sog' bo'l. Sen kim o'tyapsan? Hozir aytib beraman. Tamam. 2010. 2010. 1.6 lyuks konditsioner. Lyuks konditsioner. Zaynab ishlangan, краска bo'lgan, rangi. Yurganicha? Yurgani 290 ming, motorlar ochilmagan. 290 ming, motorlar ochilmagan. Balonlarning holati o'rta hol. Salonlarni ko'rib turibsizlar. Metallari bormi? Qanchalik metal? 90. 90 ha? Bahosini necha deysiz? Bahasi 50 ming, kelishib beramiz. Kelishib Narx berasiz. bo'lib berar, bank bo'laveradi berasiz. Mashina barter. Barter ham bo'laveradi. Nechta mashina bo'ladi? Matiz. Matiz. Bo'laveradi. Yaxshimi? Telefon nomerini aytib bering. 97 787 85 60. Yaxshi. Olib. Mashin 20-yili. Ova. Motorlar ochilmagan. Даже свеча si ham ochilmagan, eldilarni ham ochib ko'rsam. Kapotni ochib bering kan. Mana. Ko'rdingmi, oddiy свеча si ham ochilgan emas mashinani. Ochilmagan. Ha, родной yuribdi. Akkumulyator toza, ABS lar bor. Gaz qo'yilib turibdi. Gaz qo'yib turibdi. Ini shuda. Ini shunday пятно si bor. Ova. Gel. Ini shunda. Shunday пятно si bor. Eldini. Chiqaverganda shuni hisobidan ikkala mazib ketma tushdi. Bu yer toza qo'ydim. Ova. Metallari. Metallari bor. Neçalik? Bu 80'lik bu. 80'lik, Doğru aytasizlar. Mashina cho'tki. Cho'tki. Shu yerda mazi petnosi bor. Mezi bitmiyor. Ha, shu yerda mazi petnosi bor. Mashina yurgani 30 ming. Tekshirtirib olaveradi. 30 ming. Qoladigan tekshirtirib oladi. Shu aytgan yerimdan boshqa yerda kraska bo'lsa, mashinani o'tkazib beraman. Bahosini necha deysiz? Aklım Abdullah yakında almıştı. Öyle mi? Ova. 7000'de almaştıradi. 30.264 almaştı. Hozir 30.500 bo'ldimi? Yurib turgan ana shu. Yaqinda almashtirdi to'lam. Bahosini kelsak, Ova. 125 aytamiz. Ustunda ozgina kelishib beriladigan yeri bor. Avtokredit bor. O'zbekiston mashina bo'lsa, barter bor, ustini bersa kelishaveramiz. Yetmagan bo'lsa ozgina qarashamiz. Telefon nomeri. 90'dan 702 23 42 WhatsApp hamma bor bunda. Yana nomer bor. 99 253 23 42. Buna prямо ishlaversa bo'ladi. Xudodan ko'rsatib o'tamiz So'tkin mashina bozorida. Xo'sh, og'a, yili nechami? Bu ham 20. Bu ham 20. 20. 20 ni oxiri. Ha. Motorlar ochilmagan-ku. Umuman kurishdagi yer yo'q. Kuch buni. tegmagan hech yerine. Libo yerini tekshirtirib olaveradi. Damchi kraska yo'q bunda. 4 kishi zavodni urgan kraskasi. Hammasi bor-ku. ABS nelar? Yine. Bezlari bor. Yine. Ne gazi, gazatörü, akkumulyatorı, o'zini родной akkumulyatorlari. Akkumulyatori. Kraska chiqmadi ha. Kraska родной, 100%. Родной, 100% родной. O'zlari tekshirib olaveradi. Yurgan probegi 38 ming halol yurgan. 38 ming halol yurgani. Mana video registratorlari bor, oldin kamera, orqa kamera, Orqa kamera, kitoblari hammasi bor. Kitoblari hammasi bor. Zapas yere tushmagan. 75lik metani bor. Ova. Bosh Baha. balonmi yo родной balonmi? Bu родной balon bu. Родной balon. Ha, родной balon. Bahasına kelsak 137 aytamiz. Kelishimi bor. Bulam shu avtokredit bo'lsa ham bo'ladi, barter etsam bo'ladi. Yetmayani bo'lsa ozgina qarashsa bo'ladi. Ustunda kelishib beriladi. Telefon nomeri. Telefon nomerini men hozir aytib berayim-da, bu yana jo'ramni ichida bu. Balon. Bir minut, bir minut, bir minut. Ch. Mashina holatingiz 97lik 97lik 082 082 9077. 9077. Shu nomerlarga bog'lanamizda. O'rtadan ko'rsatamiz. Yaxshimisan aka? Nechanchi yil? 24. 24. 23 24'dan. 23 24. Tamam. 4 bosh baloni bor. Hop. Metallari bor mashinamizda 6000 yurib turibdi. O'zini qolgan probegi. Запаски balon yere tushmagan, umuman qo'yilmagan. Qo'yilmagan. Yo'q. Kapotlarni ochgan, motorlarni ko'rsatib bering. Чехол yo'q, gazon qo'lishi bor. Bonusini bir чехол buzadan. Klapanlar ochilmagan-ku. Umuman ochilmagan. Hech 6000 narsa. yurib turibdi. Hech narsa. Kirish deyman, bir metal. Deyman, bir metan qo'ygan. ABS nelarda bor? Bor, ABS bor, bor. Bor. Salonlarni ko'rsatib bersak. Nikellarni qo'yib cho'tka etib qo'yibdi kallayni. Salonlar Konditsionerlar ham ishlab turibdi. Muz atbashi. Yurgani ko'rib turibsizlar. Kraska nechik bunda? Краски родной. Родной, tekshirtirib boraveradi. Telefon nomeri aytib ber. 97lik 508 40 35. Bo'lmagan odam bo'lsa, mashinamizni pul 160 million. Agar sizniki hozir aytib keladigan bo'lsa, qaytib kelishib beramiz. 155 million bo'lsa, haydab ketaveradilar mashina. Haydab ketaveradi. Ha, shu nomerga bog'lanadi. Nexia ulardan ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yili necha og'a? 2007. 2007. Yurganmi? 287. Yurgan 287 ming yurgan. Salonlari to'shalgan. Surak salon to'shalgan, чехол qo'yilgan hammasi. Kraska nechik og'a bunda? Shu kapotda bor. Boshqa nima родной. Metallari bormi? Metan bor. Bor, nechalik? Metanmi? Ova. 80. 80lik, ha? 80lik. Motorlar açılgan? Açılmagan. Bahası necha deysiz, sog'mi? 45 aytib o'tiribmiz, kelishib beramiz. Kelishib berasiz. Qarashga aytasiz-ku bu ikki. Havo. Telefon nomer. Telefon nomer 93dan 401 25 97. Shu nomerga bog'lanasiz. O'sha Damozadan ko'rsatib o'tsak. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimi, bormi? Nechinchi yil, ha? 2025 yil 24 oxiri. 24 oxiri. Kuzov 25. 925. Salonlar to'shagan ko'p yurgani 6000 6600 yurtding. Bo'sh bolalar qo'yib turibdi toza. Metan bor. Chexol bo'lgan masalasi bor. Tayyor mashina. Aydaman tayyor. O'tirsalar tayyor mashina. Краски родной kamera. Hamma yeri 100%. 100% unday. Bahasi necha deysiz? 103 million kelishib beramiz. Kelishib berasiz. Kraska aytasiz-ku bu ikki. Ozroq ketmasa ko'ramiz. Yetmasa ko'rasiz. Telefon nomer 97lik 349 71 71. 71 71. Bu kimdan ekan bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Yili necha buni? 2007. 2007. Xafiy degan mashina. Xafiy degan mashina. Xafiy degan mashina. Yurganicha buni? 188. 188 ang. 188 500. 188. 188 ekan bo'ladi, gap yo'q. Benzin, metan, motor remontdan chiqqan, korobka remontdan chiqqan, toza akkumulyator bosilgan, 1,5 tonna полный tortadi. Грузоподъемность 1,40 2,40 narsa объемida yo'nkisi. Yuk bemalol tortaveradi. 4 поршень, 4 portion. 65lik ballon metan. 65lik balon. Bortda nima bo'lgan ekan ang buni? Avval nima bo'lganda bu? Damas pason bo'lganda, Damas fason. passajirskiy bo'lgan, kesib Oo. berilgan. Kesib berilgan. Dokumentlar soz-ku. Dokumenti yine metanda. Tak. Yine o'zimni adimda. Yine yuk bortli tent. 10 pozitsiyada turibdi ana. Gaz yine gazlari turibdi. Yonilg'i turi deydi gaz. Metan. Benzin ham bor. Dokumentlarni o'zimni adimda. Bahasi necha deysiz? 52 deb turibman. 52 million kelishamiz. Kelishasiz. Kelishamiz. Qarashga ham aytasiz-ku bir ikki oy. Karashkadamiz danishuvsa. Donish bo'ladi. O'sha odam bo'lsa na karashka deymiz. Elda yuribmiz-ku. Ova. Telefon nomerini aytib bering. 91 91 399 399 47 37. 47 37. Ikkinchisi ham 99 317 75 17. Bu o'g'limniki. Birisini tushamasa, orqasidan tushadi. Havo ikkisi ham bemalol. Oradan ko'rsatib o'tamiz. 2018 65 ni yurgan. Ova. 204 motor, lyuki hamma o'zi bor, benzinda. Benzinli. Bilma. Puli 250 million. 2 nomer bereyim, egasi nomeri o'zim nomerini beraman. Ayting. 90lik Ova. 90lik 026 026 50 80. Salonlarni ko'rsatib bersak. 50 premier. Benzin seylamaydi. Benzin söylenmedi. Yükler ham bor. Hammasi joyida. Mana orqasida ekan. Ochib bering ko'ring. Bunda mashinadagi miydi bu? Yo boshqa narsami? XL mi bu? Premier ekan hali. Malibu XL. Bahasi necha deysiz? 250. 250 kelishiladi. Havo. Ya telefon nomer yog'i. Yaxshimi? Do'stlar, sizlar videomiz yoqqan bo'lsa birdan like bosib qo'ying. Bu videoni musofir degan do'stlarimizga berib qo'yamiz, mashina qidiradigan do'stlarimizga.